Adajon кричит. Uyda kelini bormi? Что-то типа такого. Soat necha bo'ldi? 11. Завтрак qilib bermagansan-da, kamu. Я сама только turdim. Ko'p yashang, baxtli bo'ling, uvalik, juvalik. Bu kunlarni onang ko'rganda seni bo'g'ib o'ldirardi. Зай, choydan oling. Adamga. Зай, это для тебя ekan-ku. Men ishga ketaman. Olib ketaymi ham? Qani omin. E, O'tirgan o'rnimiz yo'qolmasin, ishlaringizni rivojini bersin, ko'plaringizga baraka bersin, yomonga yondoshtirmasin, yaxshidan adashtirmasin, do'stga zo'r, nomardga muhtoj qilmasin, xavf suvdan, sehr jo'dan, yo'qligidan, kashsholikchilikdan, tuhmat balo.